Salom, inqirozdagi sheriklarga xush kelibsiz. Men sizni terapiya hayvoningiz doktor Fazbiyman. Greg, biz Ha? bu haqida gaplashgan edik. Marlinga nima qilyapsan? Uni noqulay ahvolga solib qo'yapsan, to'g'rimi? Frensi, Klark sichqon bo'lishi mumkin, lekin avvalo u seni sheriging. Nima? Bizda yana yangi ikkita sherik bor. Shunday qilib disfunksiya chorrahasidagi safaringizni aytib bera olasizmi? Yaxshi. Biz rasmiy sherik bo'lganimizga 2 hafta bo'ldi. Biz juda yaxshi ishlayapmiz. Hatto shu kungacha shaharni ham qutqara oldik deya olamiz. Shuning uchun buni hammasi shunchaki katta tushunmovchilikdek tuyuladi. Qarang, u birinchi javob berdi, sherigiga gapirishga imkon ham bermadi. Noqulaylikni yashirish uchun oyoqlari tebranadi, bu odat. Ammo buning sababi bor. Noqulayligining sababi esa emotsional jihatdan beqaror sherigi hisoblanadi. Oo. Ammo hozir keling, yangi jamoadoshimizni kutib olaylik. Salom. Afsuski, Karen Jonning tabassumini tajovuzkor deb qabul qildi. Ularni orasini ajratish kerak. Karen, to'xta. Biror kim shlang olib kelsin. Bonnie Fox. Bu hal qiluvchi topshiriq. Agar eplay olmasangiz, ajratib yuborishim mumkin. Hayvonlar shahriga ilon kelmay qo'yganiga ancha bo'lgan. Hobbs va Wild. Wild va Hobbs orzudagi jamoa. Voy! Voy! Kechir, Pol. Yana shema! Voy! Ajoyib. Why not? Qani qo'limdan op. Qani bo'l, qo'lidan op uni. Bu ilon! Voy voy voy! Qaring! Qonun nomidan to'xta. Men rostdan ham kechirasiz deb o'ylayman. Voy! Oy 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 oy! Qulog'imni tortishni bas qil. Hech qachon quyonlarni qulog'idan ushlama. Oilamga yordam berishim kerak. Bombardimon! Bilasanmi, bu juda ham ajoyib fikr. Voy, bu deyarli maqtovga o'xshaydi-ku. Men hali quloqlaringni aytmadim. Voy! Voy!